azizlar bugun yurtdoshlarimiz alloh taoloni beshinchi farzi bo'lgan haj ibodatini ado etaman degan xulusin niyat bilan safarga otlanib turibdilar yurtdoshlarimizni bir qanchalari madina makka shaharlarga borib u joylarda haj ibodatlariga tadorik ko'ryaptilar alloh taolo bu yilgi hajlarimizni ham barcha dunyo mo'min musulmonlarini hojilari uchun qolaversa bizni yurtimizdan ketgan yurtdoshlarimiz hoji otalarimiz hoji hoca onalarimizni hajlarini parvardigor haji magrur bo'lib sayilari sayi mashhur bo'lib onadan gunohlardan mag'firat bo'lgan bir holatda qaytishlarini nasib qilsin deb haqlariga duoi xayrlar qilib qolamiz azizlar haj bu islomning beshinchi argoni hisoblanadi qur'oni karimda alloh subhanahu va taolo ala, alannasi bayti man ilayhi sabila taolodeb marhamat qiladi ya'ni e, yo'lga qodir bo'lgan odamlar uchun ularning zimmasida olloh uchun baytni haj qilish farzi bordir deb olloh marhamat qiladi mana shu oyati karima bilan musulmonlarga mo'minlarga olloh taolo haj ibodatini haj amalini farz ekanligini bayon qilmoqda mo'min banda hoji e, baytullohga qadam qo'yar ekan baytullohni tavof qilar ekan va shu bilan birgalikda safo va marva tepaliklarida sa'iy qilar ekan alloh subhana va taolo ularga barcha yaxshiliklarni ato etadi arafotga chiqqanlarida arafotda ollohga munojat qilib ovozlarini ko'tarib mag'firat qilmoqligini allohdan so'raganlarida ta alloh taolo aytar ekanki farishtalariga ey maloikalarim meni bandalarimni ko'ringlar ular yer yuzini turli burchaklaridan horigan charchagan holatda nafslarini qiyin, qiyin holatga solib mol molu dunyolaridan kechib meni roziligim uchun mendan mag'firat so'rab kelib turibdilar izzatim va jalolim va karamimga qasamki men ularni qilgan yomonliklarini yaxshiliklarga aylantirib qo'ydim sizlar guvohsizlar ey maloikalarim ularni men onadan tug'ilgan chaqaloqdek gunohlardan mag'firat qildim deb olloh subhanava taolo marhamat qilar ekan ha azizlar hajni mana shunday fazilatlari bor e, mana shu hajga borayotgan hojilarimiz hoji otalarimiz hoji onalarimiz albatta bularni yaxshi his etmoqliklari kerak va niyatlarini soflab xolis olloh uchun ado etmoqliklari kerak bo'ladi zero payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom man hajjal bayta yarfos haj albayta valm ummuhu deb marhamat qilganlar ya'ni kimiki haj amalini ado etsa haj mobaynida birov bilan urushmasa talashib tortishmasa og'zidan har xil bo'lmag'ur gap so'zlar chiqmasa uyiga onasidan tug'ilgan chaqaloqdek gunohlardan mag'firat bo'lgan holatda qaytadi deb marhamat qildilar